Ikkinchi jahon urushida O'zbekiston xalqining hissasi. 1941-yil arafasida O'zbekiston aholisi 6,8 million kishidan ortiq edi. Urush boshlanganidan beri 2 millionga yaqin vatandoshimiz frontga ketgan. Shundan 500 mingdan ortig'i jang maydonlarida halok bo'lgan. 200 mingdan ortiq askar va ofitser harbiy orden va medallar bilan taqdirlandi. 70 nafardan ortig'i 3-darajali shon-sharaf ordeni bilan taqdirlandi. Shuningdek, O'zbekiston 1,5 milliondan ortiq keksalar, ayollar va bolalarga boshpana bergan. Ularning 200 mingdan ortig'i yetim bolalardir. Evakuatsiya qilingan bolalar nafaqat mehribonlik uylariga tarqatildi, balki o'zbek oilalari tomonidan ham qabul qilindi. Butun ittifoqdan kelgan qochqinlarga boshpana bergan, o'ziga xos evakuatsiya markaziga aylangan Toshkent aynan o'sha yillarda non shahri, xalqlar do'stligi shahri deb atala boshladi.